100% javob beraman, arzon bizada. Kia Sonet, Haval, Jetour, Chery, keyin Hyundai'larni hammasina bo'ladi, do'stlar. Shu чехол larimiz 1 million 600 ming so'm edi. Hozir masalan sezoni zo'r ketadigan narsa, lekin buni bahosini biza tushirdik. Dekabr oldingiz 250 ming so'm bir dana накидка oldingiz, bir dana mototsikl utib ketsangiz yomonmi? Xullas, assalomu alaykum подписчик lar. Vithouse obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Va nihoyat bizani shu Akrapovic Gulistonlar doqilgan 250 kubli original спортивный mototsiklimizni nishat YouTube olishlarini xudo xohlasa sizlarga shu videomizda hammasini to'liq tushuntiramiz, do'stlar. Bu mototsiklimiz, do'stlar, bizlara masalan shaxsan o'zlarimizda katta объем da чехол sotganimiz boizidan zavod tomonidan bizlarga ajratildi. Bize o'zlarimiz aydamay yaqinlarimizga, подписчик larimizga, ya'ni klientlarimizga hadya etishga qaror etdik. Do'stlar, buni bize чётко deb merlarina Vithouse наклейка lari, eldilari тонировки, yaxshi benzinlarni solib qo'yib, Akrapovic Gulistonlar poqillatib yuraysizlar ko'chada yurganda. Taxlab zo'r etib, nima deydi? Bersang ham klientlaringga zo'rini ber deydi-ku, zo'rini berajekmiz klientlarimizga. Xo'p, buni YouTube olish shartlari divan. Nechik bo'ladi desanglar, Vithouse'ga kelasizlar, do'stlar. Bizadan istalgan turdagi 250 ming so'mdan boshlanib, eshitib turinglar, 250 ming so'mdan boshlanadi накидка larimizga endi bu yana. Qaranglar. Şimdi bir dana bizadan накидка olasizlar mina qishki sezonni yaxshi vaji yungli 220 ming so'm beramiz sizlarga. 250 sotiladi. Originali bu, do'stlar. 220 ming so'mdan beraman, bir dana накидка olasizlarmi? Keyin bir dana milliy накидка olasizlarmi, farqi yo'q. Bir dana mototsikl bilet beramiz, do'stlar. Mototsikl ham tez gullarda o'ynaladi. Ishi 25-30 kunning ichida o'ynab berishimiz mumkin. Dim tez gullarda qo'yib beramiz. Klientlarimizniki bo'ladi faqat. Kam odam o'ynaydi, и vaqt ham qisqa. Shuning uchun ulgurib qolinglar, do'stlar. 250 ming so'm bir dana накидка. Deylik, ishi накидка 250 ming so'm boshqada. 220 mingga bersin. Biza ham 220 ming so'mga beramiz. Eshitib turinglar. Xalqdan chiqib hech yerga ketimiz biza. 100% javob beraman, arzon bizada. Dekabr oyi uchun aksiya etganmiz, do'stlar. Aksiyada hamma narsani bahosini tushirdik. Hozir hammasini birim-birim xudo xohlasa aytib chiqaman. So'ngginacha ko'rsanglar bo'ldi, layklarni qizartirib. Bir dana 220 ming so'm milliy yung olasizlarmi, original yung olasizlarmi? Keyin milliy накидка olasizlarmi? Bir dana bilet beramiz mototsiklga. Xo'p, bir dana чехол olsanglar ham keyin. Masalan, mashinangizga yana чехол kerak. Sparkli чехол ekan 450 ming so'm yozilib turibdi bahosi. 450 ming so'm men shuni giyizib ichida o'zini чехол i bo'lsa olib tashlab, buni giyizib, xo'shrayatib taxlab, hammasini tuzib bir dana bilet ham beraman, do'stlar. Установка si ham shuni ichida bo'ladi чехол ni. 450 ming so'm deylik, bir dana чехол oldingiz, 250 ming so'm bir dana накидка oldingiz, bir dana mototsikl utib ketsangiz yomonmi? Спортивный mototsikl. И yana boshqa sovg'alarimiz ham bor. Registratorlarimiz bor, monitorlarimiz ham qo'yilgan, ancha sovg'alarimiz qo'yilgan. Xullas 450 minglik чехол, 250 ming накидка, 1 millionlik чехол mi, 1,5 millionlik чехол mi kelib olsanglar bir dana bilet beriladi bizada. Ish чехол larimizda hammasi 1 million 300 ming so'm sotiladigan narsalar. Bular original чехол lar hammasi Xitoyniki. Подделка si emas, ikki dana yostiqchasi, установка si, hamma narsasi yana sifatini ko'ringlar. Yonidan kelib ko'z Diyorbek ish оранжевый чехол larimiz 1 million 300 ming sotilgan. Biz ham buni yilni oxiri bo'lgani bilan 2025 dan oxiri bo'lgani bilan aksiya qo'yganmiz. 1 million so'mga tushirdik. Bir dana mototsikl biletini ham beramiz, и установка sini ham ishlab beramiz. Yostiqchalari ham bor. Original narsa bu, ya'ni 500 ming so'm, 400 mingliklar bilan solishtirmanglar. Yuqoridagi чехол larimiz 1 million 200 ming sotiladi ishini ina. Eldilari Zamishi Alcantara. Qaranglar, Mercedes o'xshab turadi u narsa. 1 million 300, 1 million 200 sotganmiz. 1 million so'mga tushirdik ishlarni. Установка lari shuni ichida bir dana bilet ham bor. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Qaranglar, bir dana ishini набор taxlayacaksınız. Bir dana чехол oldingiz 1 million so'mga, teyna 10 da olasiz bir dana. Bir dana 10 uchun bir dana отдельный bilet beramiz. Bir dana чехол uchun bir dana отдельный bilet. Ya'ni 2 dana bilet oldingiz уже. Agar накидка olmasangiz 3 dana bilet beraman. Musofirdagi брат lar uchun, musofirdagi og'alarimiz uchun zo'r aksiya etib beraman. Agarda siz aksiyamizda qatnashib bilinman deydigan bo'lsangiz, любой bir чехол sizga yoqdi. Ish чехол ni olaman men desangiz, men sizga ish чехол ni доставка ettirganingiz uchun 2 dana bilet beraman. Eshitib turing. 2 dana bilet shundayla olib ketasiz. Agar mabodo musofirdan kelib turib sizga shu чехол yoqmaydigan bo'lsa, kelasiz o'zime almashtirib beraman. 2 dana bilet shunga solinadi. Sizni o'zingizni odingiz yozilib, ya uyingizdan biri keladidan shunga shunday yozilib ina. Orqasidan yozilib manzilingiz, birisi o'zingizda ketadi, birisini bunday buklab buklab piq ettirib tashlab beramiz. Xudo xohlasa, bu yerda ko'p bilet yo'q, o'zi kam bo'lsa isho'llaridan bo'ladi. Ozgina klientni ichidan shu mototsiklimizni egasini aniqlaymiz, do'stlar. Tuning sohasida hech kim qo'ya olmaydi, do'stlar. Bir biza aksiyani, скидка ni, shunday подарки larni faqat Withouse qo'yadi. Bunday narsani boshqa tuning do'konlari hamma yerga boraveringlar, klientlari uchun hech kim hadya olmaydi bunday qimmat vajni. Bizani saylagan, bizara vaqtini ajratgan, bizani deb kelgan klientlarimiz uchun qo'yib beramiz buni. Xudo xohlasa, egasini topish tarafdorimiz. Lekin tez kunlarda shu mototsiklimizni egasini aniqlaymiz, do'stlar. Xo'p, o'ndi poliklarimiz desanglar, eshitib turinglar, bizada aksiya, dekabr oyi uchun aksiya zo'r tayyorlanganimiz boisidan hamma narsa tayyor, do'stlar. Оранжевый чехол olsanglar, оранжевый, o'nda yashil чехол olsanglar, yashil, go'k olsanglar, go'k. U bir kun kutib turing, ertangi kuni kelasiz degan narsa yo'q. Tayyor. Kelasizlar, kars kurs установка etamiz shu yerni o'zida, ishingiz bitib ketadi, vaqtingizni olib yuribmiz. Ertan keling, or kuni keling deya. Тонировка deysizmi, шумка deysizmi, потолок qoraytirishmi? Xo'p, полировка keramka, unday narsalar ham bor, do'stlar. Unday ishlar ham ishlab beramiz. Чехол larni masalan nechik rang taxliman desangiz, чехол ni masalan bu 1 millionlik. Buni 500 ming so'mlik ishinde yashil чехол imiz ham bor, rangli. 400 ming so'mlik ham bor. 600 ming so'mlik ham bor. Ranglini masalan 1,5 milliondan набор et taxlasangiz bo'ladi. 3,5 million, 4 milliongacha chiqaveradi, do'stlar. Kim nechik olaman desa, shuni kissasiga qarab, endi har kimning vaziyati har xil, shunga qarab taxlab beramiz. Qaranglar, o'zi bo'lsa bo'lmasa ham sotiladigan narsa-da u qishki. Buni mototsikl подарка etmasam ham sotilaveradi vaj. Kerak bo'lsa, masalan, odamni joni qadrli-ku, sovuq o'tirmaydi, buni olib qo'yadi baribir, majbur sovuq vaqtlari. Men shundan klientlarimizga bo'lsin deb shu yunglarimizni ham qo'yib qo'yibman. Qaranglar, bir dana yung olasizlar, 220 ming so'm, bir dana bilet beraman. Hech yerda yo'q unday, do'stlar. Faqat Withouse'da bizani tanlagan klientlarimiz uchun. Bu yandan чехол larimiz bor, assortimentlarimiz, endi qishki чехол larimiz bor, yungli, Kia Sonet, Haval, Jetour, Chery, keyin Hyundai'lar hammasina bo'ladi, do'stlar. Birebir tushadi. Javob xo'shroq etib kiyib beramiz, yoqmasa yechib olamiz. Kiyib ko'rsatamiz, yoqsa beramiz, do'stlar. И bir dana чехол ina zo'rini masalan, shu чехол larimiz 1 million 600 ming so'm edi. Hozir masalan sezoni zo'r ketadigan narsa, lekin buni bahosini biza tushirdik dekabr oyida aksiya etganimiz uchun 1 million 300 ming so'm установка etib beramiz. Bir dana biletini ham beramiz mototsikllar, do'stlar. Bu yoqda ham чехол larimiz bor, assortimentlarimiz katta, xudo shukr. Pastlardan mana o'ndilarimizni bloklab akkab qo'yganmiz, do'stlar. Nechik цвет i desanglar tayyor. Xo'p, bu yoqda Onix barlarimiz, Malibu barlarimiz, Tracker barlarimiz, Damas порог larimiz, mayda chuyda aksessuarlarimiz, hamma narsamiz tayyor. Xudo shukr, do'konimizga kelasizlar, hamma tuning etaman deb qo'ygan, masalan, tuning ishlataman, iminat tuzaman, iminat tuzaman deb hamma masalan o'g'il bola ikki narsaga qiziqadi. Biri mashina bo'lsa, ikkinchisi pul. Mashina olsam shunda etaman, iminat etaman deb yurgan брат lar bo'lsa, jo'ralar bo'lsa, bizlar eganglar, bizlar masalan yozinglar Telegramdan, WhatsAppdan so'zlashik. Xudo xohlasa, sizni ko'nglingizni idiyatib, zo'r etib taxlab beramiz. Masalan, шумки, полный full шумки, akustika, Malibu bor, Malibu rullarni qo'ydiraman desangiz, 3-4 kun qolishi mumkin mashinangiz. Bizlar ham ko'pchilik mashinani tashlasi kelmaydi, darrov bitirib ketasi keladi. Og'ir ishda bo'lsa ilojimiz yo'q. Mashina do'kiladi, sochiladi, shunday yinglanib, garantiyalatib, sifatlatib beramizda. Kimga nov kerak bo'ladigan bo'lsa, ishini vaziyat yana bir vaqtlar 150 ming so'm edi. Hozir 65 ming so'mga tushgan, jigarlar. Baholar 100% arzon. Bahodan ko'ngillaringiz do'q bo'lsin. Любой yerini so'rab, keyin bizlar kelinglar. So'ngida men sizlarga, lekin tez ulguringlar. Shu videoni ko'rdinglarmi? Обязательно og'ayni tug'an tanish bilishlarga tashlanglar. Bang'illatib tashlanglar kommentariyani. Like ham oyamanglar. Desa oz vaqtda shu mototsiklni topshirib beramiz. Aksiya bir oy qo'yganmiz. Ishi dekabrning oxirigacha hamma narsa arzonlagan. Hamma o'zining bahosini tushirganmiz. Ulgurib qolinglar, to'xtamanglar. Biza sizlar uchun harakatdamiz. Azongi 9 dan kechki 11 gacha ishlaymiz, do'stlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.